Siz biznes boshlamoqchimisiz yoki kengaytirishni rejalashtiryapsizmi? Bizda siz uchun a'lo taklif bor. 270 kvadrat metr noturar, to'liq tayyor va jihozlangan tijorat obyekti sotuvga chiqdi. Obyektning xususiyatlari: zamonaviy high-tech uslubida ta'mirlangan, yuqori sifatli materiallar va dizaynerlik yechimlari. Faoliyatga tayyor holatda, sizga faqat ochish va ish boshlash qoladi. 3 ta alohida kabinet, har biri zamonaviy mebel va texnika bilan jihozlangan. Keng oshxona, barcha zarur idish tovoqlar va maishiy texnika bilan ta'minlangan. Bar qismi va retsepsiya mehmonlarni kutib olish va xizmat ko'rsatish uchun tayyor. Biznes uchun keng imkoniyatlar. Ushbu obyekt faoliyat sohasidan qat'iy nazar turli maqsadlarda foydalanish uchun mos keladi. Qahvaxona yoki restoran, ofis yoki biznes markaz, beauty markaz, spa yoki tibbiy klinika, shaxsiy klub yoki yirik showroom. Qulay joylashuv, odam gavjum hududda, yuqori salohiyatli mijozlar oqimi, kirib darhol ish boshlash imkoniyati, ta'mirlash va jihozlash bilan vaqtingiz ketmaydi. Sarmoya kiritishga tayyorlar uchun bebaho taklif. Bunday obyektni topish oson emas. Batafsil ma'lumotlar uchun quyidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling yoki direktimizga murojaat qiling. Tayyor biznes, tayyor obyekt siz uchun. Sherdor Baraka, vaqt va qulayliklarni qadrlaydiganlar uchun.